Assalomu alaykum, qadrli Vodiylik dehqon bola kanali a'zolari. Xudo xohlasa, mana bugun sanamiz 9 aprel 2026-yil. Qulpinaylarimiz mana, Xudo xohlasa, lola qizg'aldoq bo'lib pishib yetildi. Kimga mana shunaqa qulpinay kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Holati mana, Xudo xohlasa, qulpinay tanlashda adashmanglar. Inshaalloh. Qulpinaylarimiz ochiq dalada, hech qanaqa dori solinmagan. Holati mana shunaqa bo'lib pishdi, Xudo xohlasa, mana. Bugundan terim boshlandi. Kimga qiziq bo'lsa, chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kalibri ham yirik. Holati, pishganligi mana, Xudo xohlasa, o'ta ajoyib pishgan. Kamerada sal kichkina ko'rinyapti, lekin inshaalloh mazasiga gap yo'q. Mana. Natija mana shunaqa. Xudo xohlasa, Charli navi и orasida корейский navi bor. И Izabella navi chatishtirilgan. Inshaalloh aloqaga chiqaverasizlar.